Ko'ylak kiyib chiq, bor. Bolalarga ham shunaqa запрет qo'ysa, qanaqa bo'lar ekan, a? Bo'ldi, ketdingmi? Tushunmadim, nima yurish bu? Kimdan so'rab shorti kiyib olding oyog'ingni ko'rsatib? Bor, tez shim kiy. Tushunmadim, Instagramga kirib olsanmi? Ertaga gapirmaydimi o'rtoqlarim? Yigitingni qara, rasm qo'yib qo'ygan Instagramga. Давай, o'chir TikToki bilan. Bo'ldi, kech bo'ldi, yur. Uyingga tashlab qo'yaman. Bo'pti, uyga kirib telefon qil. Og'aynilarim bilan ishlarim bor. Bugun tog'ga chiqib ketamiz, dam olamiz. Hozir qizimdan so'rayman. Bugun bolalar bilan dachaga bormoqchi edik. Qanaqa dacha? Нормальный bolalar dachaga bormaydi. Yo'q. Bir safar borsak. Yo'q dedim. Gapim ikki qolsanmi? Bolalar. Qizim ruxsat bermadi. Qizlar sizlarga juda ham qiyin ekan. Men buni tushunib yetdim. Chiqmaysanmi tezroq?